O'ylaymanki, Bunyodkor stadionida jang bo'ladi. Buni sabablari bor. Nasaf bor diqqat e'tiborni baribir chempionlikka qaratgan. Lekin mavsum davomida mana yozga yaqin sovrin yutish bu hech kimga zarar qilmaydi. O'tgan yili Jizzaxda finalda bu ikki jamoa uchrashgan. Ana shu uchrashuv juda ham qiziqarli kechgandi va bunisi ham qolishmaydi deb o'ylayman. Paxtakorda masalan nisbatan tarkib yangilangandan keyin, jamoa yoshargandan keyin hozir chempionlik uchun kurashda imkoniyatlarni juda ham yuqori baholash qiyinroq. Lekin Shatskixda mavsumni baribir sovrin bilan yakunlash uchun ertaga juda yaxshi imkoniyat bor. Bu final, bitta o'yin, 90 daqiqa va unda hamma narsa bo'lishi mumkin. Murabbiylar buni tushunib turibdi. Shuning uchun oxirigacha Shatskix ham, Berdiyev ham faqat g'alaba uchun o'yinga tayyorgarlik ko'ryapti deb o'ylayman. Har narsa bo'lishi mumkin. Endi tarkib e'tiboridan Nasaf kuchli. Lekin Nasaf bu o'yinda markaziy himoyachilar so'ynaydi. Ko'rdik, o'sha Dinamoga qarshi uchrashuvda G'aybullayev qizil oldi, oldinroq demak Alibek Davroni bilan Golbin jarohat oldi. Ular finalda ham yordam bera olmaydi. Bu Nasaf uchun katta yo'qotish. Futbolda menimcha markaziy ayniqsa finallarda markaziy himoyachilarsiz o'ynash bu juda og'ir. Lekin o'rnini to'ldirishga harakat qilyapti. Bu nuqtada Akmal Mazgavoy o'zini yaxshi his etyapti. Lekin u bilan yana kim o'ynaydi? Bu ham savol. Shuning uchun Paxtakorda ham o'z-o'zidan Nasafdagi yo'qotishlardan keyin imkoniyat ancha yaxshilandi deb o'ylayman. Shuning uchun bu yerda deyarli 50-ga 50. Nima uchun 50-ga 50? Bu bitta o'yin. Va biz ko'rdik o'sha Superligada endi u yerda jamoalar hali formaga kirib ulgurmagandi chempionatda ikkinchi turda adashmasam Paxtakor uyda Nasab bilan 0-0 o'ynagandi. Ehtiyotkor futbol edi. Ertaga o'ylamayman ehtiyotkor futbol bo'ladi deb ertaga otishma bo'ladi, jang bo'ladi va o'ylayman bu jangda endi omadi chopgan jamoa g'alaba qozonadi. Nasafni biroz tarkibidagi yo'qotishlar ham Paxtakor bilan imkoniyatlarini tenglashtirganligi o'yin darajasini ko'tarib beradi deb o'ylayapman. Endi bu o'yinda bir narsa deyish qiyindi. Masalan, hozir shundayki, jamoalar baribir formada. Ko'ryapmiz, chempionatda natijalar faqat Paxtakorda yoki Nasafda emas, hammada xilma-xil. Istalgancha bashorat qilish mumkin-da bu o'yin haqida. Oldinlardik, masalan, baribir teng baholaganda ham imkoniyatlarni 50-50 deyish ham hozir sal noto'g'riroq. Sababi agar o'yinga qarab Nasaf tezkor gol ursa yirik hisobda ham yutishi mumkin. Agar Paxtakor buni uddalasa Paxtakor ham yengil yutishi mumkin. Hozir shunaqaki bir narsa deyish qiyin. Bir narsaga e'tibor bermoqchiman, Superkubokni masalan yozda o'tkazilish, yozga yaqin o'tkazilish yaxshi. Masalan, mavsum boshida, bahorda chempionat oldidan birinchi o'yin bo'ladi. Kimdir biladi, bilmaydi, o'tib ketib qoladi. Gap masalan tashkilotchilik darajasi yaxshi yo'lga qo'yilishi mumkin o'sha bahorda ham. Lekin u yerda gap nimada? Gap jamoalar hali formaga kirmagan bo'ladi. Shunchaki uyqudan qaytgan va shunchaki nazorat o'yinlari bilan chempionatga kirib kelayotgan bo'ladi. U yerda o'sha grantlar bo'ladimi? Qolaversa har safar tarkib yangilanadi-ku. O'sha yangilar hali moslashmagan bo'ladi. Shuning uchun oddiy finalda o'tadi. Lekin hozir o'sha Jizzax finalidan qiyoslaydigan bo'lsak, o'tgan yilgi o'sha mavsum oralig'idagi sanadan qiyoslaydigan bo'lsak, bu safar ham yaxshi o'tish kutilyapti. Shuning uchun o'ylayman, bu yerda baribir oxirgacha bo'ladi. Menga qolsa penaltilar seriyasi bo'lsin va yutgan jamoa ham shu g'alabani bir o'zgacha qadrlasin. Shunday yaxshi bo'ladi. Natija borasida bilmadim. Natija borasida o'ylaymanki, qiziq bo'ladi. Baribir oxirigacha, menga qolsa seriyagacha borsin. Penaltilar seriyasida g'olib jamoa nomi ma'lum bo'lsin. O'zi so'nggi yillarda masalan, kuboklar finallari yoki Superkubok penaltilargacha bormayapti-da. Yarim finallarini ko'rdik. Penaltilar seriyasida masalan, qaysi tomon yarim finallarda kubokda yarim finallarda duch keldik. Bu yaxshi. Lekin finallar so'nggi Nasafni ketma-ket finallarida asosiy vaqt hal etyapti. Yoki ekstra taymda kubok finallarida hal etyapti. O'tgan gal ham asosiy vaqtda hal etgan. Bu safar mayli seriyagacha borsin. Shunda qiziqarliroq bo'ladi. Muxlislar uchun qiziq bo'ladi va jamoalar uchun ham g'alaba qadrli bo'ladi.